Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, aziz yurtdoshlar. Bugun 10-noyabr Sergeli Moshna bozorida biz Shuhrat akamizdan yangiliklarni tanishtirish uchun yetib keldik. Xudo xolasa bugun ham ancha yaxshi moshnalar olib kelganlar. Bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Narx-navolarda anchagina chegirma qildim dedilar. Shuhrat aka, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Tashakkur. O'zingizga assalomu alaykum. O'zbekiston ahli, Rashiddjon Farmonov podpischiklari, obunachilariga. Hop, bugun 10-noyabr Sergeli Moshna bozoridan yangiliklarimiz juda ham ko'p. Hop, bundan birinchisi o'tgan moshna abzor ko'rsatib boshlaymiz, baholasa. Bugun ancha moshna sotildi. Bahosi 3 ta moshna baraka qildik. Hop, mana bittasi Cobalt, Nexus 3 avtomat, mana orqamizda turgan Nexus 3 avtomat. Mexanika 20 sotilib baraka bo'lgan. Mana moshnamiz. Mana moshnalarimiz. Bu moshnamizni baraka qilishdan oldin kelib ustalari bilan kelib tekshirib oldilar. Ustalarimni ko'rib, bir probeklarni, kraskalarni tekshirib, qaratib oldim. Yoqqandan keyin mana zaklab ber, baraka bo'ldi mana shuna. Hozir o'sha videoda orasida ustalar tekshirgan, ustalarning obzorlari, o'zlari aytgan so'zlari bor, qarab ko'rib olasizlar. Xolisa bu boshlanda ko'rib borasizlar. 24-10-noyabrdan bitta mashinamiz baraka bo'ldi. Xo'p, yillar 2022 yil 19 ming probek yurgan. Akamiz mana Qashqadaryodan kelib mashina olishdi. Akamiz ozroq yurganlarga kraskalar tushib qolgani uchun avtotonlov jamoasini chaqirib, buni ko'rib, qarab berishdi. Aka, nima deysiz shunga? Ko'zingiz ko'rdingiz, qaradingiz. Mashina yaxshi, 20 ming kilometr atrofida yurgan ekan. Olmanuvni mashinasi ekan. To'rtta balonni alishtirish kerak, xariddan keyin xarajatli. Imoylarga qarab olish kerak. Kuzov holati, polni kraskalari toza chiqdi. Diagnostik xatolar aniqlangani yo'q. Mashinani tavsiya beramiz, xarid qilishga. Xarid qilishga tavsiya berasiz. Ha. Akalarimizni Instagramdan doimiy kuzatib borardik. Avtotanlov akamiz usta kerak deganlarga sraz zvonit qildik, kelib mana joyida sraz tekshirib berdilar. Va bir usta ko'rib, polni hamma joylarini otido tekshirib berdilar. Xolos akamizga yo'qdi, baraka bo'ldimi aka? Yaxshi kunlaringizga mining. Yana kelib turing. Bo'pti, xo'p. Rahmat hammaga sizlarga. Buyursa yaxshi kunlaringizga mining. Ishingizga roch. Rahmat Doniyor aka sizga ham. Salomat bo'ling. Kelaverasizlar Sergeli Moshna bozori Navestaydi. Xohlagan moshinalaringizni mana shunaqa qilib bemalol tekshirib olishlaringiz mumkin. Shurat aka, bu moshinani necha pulga sotdik shunda? 2020 mexanikani? 2020 mexanika 19 ming yurgan, kraskalar toza. Xo'p, baraka bo'ldi. 9,5 mingga baraka bo'ldi. 9,5 mingga baraka bo'ldi. Avtokreditga. Avtokreditga 2700 ga hamma xarajatni ichida chiqib ketdi. Mana shu mashinani holati, tiniqligini ko'rib, probegiga shubhalandilar, motor, korobka, hamma joyini tekshirtirib oldilar. Klientlar o'zi ham shu yerdalar. Hamma joyi zavod chiqdi, nasib bo'lsa. Qolgan mashinalarni ham shunaqa qilib tekshirib olsa bo'ladi, ha? Bemalol aka, mana ikkinchi Nexus 2, Nexus 3imiz 2019 yil 81 ming yurgan, 400 paketli gaz. Xo'p, kraskasi keladigan bo'lsa, kapot krilo kraska chig' o'tmagan. Xo'p, 4 yumshoq balon. Buni kapot krilosi ichlari butun. Ichlari butun. Tekshirib olasiz. Tekshirib o'zim tekshirib olaman har doim mashinani. Agar mavoda bundan tashqari yana kraskasi chiqib qoladigan bo'lsa, o'zlari ustalar olib kelib tekshirib olishlari mumkin bo'ladi. Xuddi mana shu klientlarimizga o'xshab. Shubha bo'lsa, probetlariga kraskasi bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi. Xo'p. Mana balonlar ham yumshoq 15 balonlar turibdi. Metan gazlar 4-inch pakalena. Yili necha dedingiz? 2019 yil 81 ming yurgan. 19-81 ming yurgan probegi. Necha pul qilib berasiz Shuhrat aka? Xo'p, buni 8800 qilib beramiz. 8800 qilib berasiz. Mana salonlari ham tiniq turibdi. 8800 kelishtirib berasiz yana. Kelishtirib beraman. Rashiddjon Farmonovning obunachilari kelsa yoki boshqa joydan umuman qiziqadigan avtokreditga mashina olmoqchi bo'lganlar, kim bo'lishni qat'iy nazar, agar mana shu mashinalarga qiziqib kelishsa, yanada ustida kelishtirib qilib beramiz, xudo xolasa. Yarimga berasizmi yo'qmi? Beraman. Naqd bo'lsa yarimga berasiz. Naqd bo'lsa 8,5 ga beraman. Baraka. Avtokreditga ham berasiz. Avtokreditga ham qilib beraman. Xo'p, avtokreditga boshlanish to'lovi 2200 ga hamma rasxodlari va xarajatlar ichida qilib beraman. 2200 ga. 2200, natazga, sug'urta hammasi ichida. Hammasi ichida bo'ladi, lekin mashina asal turibdi. Metan gaz. Mana hamma narsasi bor, nasib bo'lsa bemalol yumshoq balonlarda tekshirtirib olasizlar, xohlasalaringiz. Biz rasxodi yo'q, tiniq holatda. Yana mabodo qayerda kraska, pitno, rixtovka qirilgan, chizilgan joyi bo'lsa ham aytadilar o'zlari. Bemalol aka, qayerda qanaqa ayb bo'lsa bir og'iz aytib o'tamiz. Agar mabodo aytayotgan menda shubhalansa, kraskalarga, probeklarga bemalol tekshirib olishlar mumkin bo'ladi. Xo'p, keyin Nexus 3larimiz 2020 yil mexanika, gazlari bor, 3-chi paketini. Xo'p, 4 yumshoq balon, 79 ming yurgan, kraskalari top-toza. 4 ta yumshoq balon.
79000 yurgan. 79000 kilometr yurgan bor yo'qmi? Radnoy probegi. Kraskasi toza deyaptilar. 3-chi pokoleniya metangaz, mexanika. Next switch xovozlari uchun. Buni necha pul bilan chiqarasiz aka? Aka, buni ham 2300 ga, hamma xarajat ichida, hamma xarajat ichida qilib beramiz. Sal kelishtirasizmi yana? Kelishtirib beraman aka. Yumshoq balovlar tayyor. Agar mavoda qiziqsa, klientlarimiz bitta yarim kelsa, ustida yana kelishtirib qilib beraman. Tanlab qancha aka buni? Hop, 9000 qilib beraman. Yili nechi? 20-yil. 79000 yurgan mexanika. Kraskalari toza. Toza. Top toza. Kraska chiqmaydi nasib. Siz xolos kraska chiqmaydi, uyaltirmaydi. Kimga qiziq bo'lsa kelinglar. Kimga qiziq bo'lsa bemalol kelib, qarab, ko'rib, tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bo'ldi aka. Keyingi mashinamiz Gentra qora. Hop, avtomat 2023-yil 15000 km yurgan. 15000 km. Hop, Amerikanka, Optra. Bu bezabez. Bezabez. Hop, lyuki bor. Diskasi bor, magnitofonlari bor. Amerikanka, Optra 909 megapud dominant. Original lekin ham amerikankasi. Padarginal aka. Padarginal. Padarginal bo'ladi bu. Ha, padarginal, lyuks kopiya. Lyuks kopiya. Dominant. Hop, dominant 909 megapud, chuxol, poliklar tashlangan, salon laminatsiyalar qilib qo'yilgan. Monitorlari bu. Chuxol, polik bu. Lyuklari bu. Balonlari zavod. Optrasi ham bu o'rtasida, kameralargacha bu. 23-15000 yurgan. 23-15000 km yurgan, bor yo'q. Narxi qancha aka? Narxi 15.5. Kelishasizmi yana bir? Kelishib qilib beraman, o'tkazib beraman narxidan. Mashinaning ustiga kelishsin, yana o'tib, chiroyli qilib beraman. Ishlarini tutib berishga harakat qilaman. Kraskasi toza. Kraskalar top-toza. Bo'sh to'lov necha pul bilan ketadi? Hop, 3200 dan chiqib ketadi. Hamma xarajat ichida. Oylik to'lovchi. Oylik to'lov 6480000 dan chiqadi. Nexus 20-yilgi necha pul bilan chiqadi mexanika? Hop. Oylik to'lov. Oylik to'lovlari 5 yilga 3630000 dan chiqadi. Nexus 3-tiki. Nexus 3-tiki. Tushunarli. Hop. Yana bitta Gentra'miz bor. 2023-yil 24000 km yurgan bor yo'qmi? 24. Bunda ABS, lyuk, diska, magnitofon, soat, hammasi bor. Amerikanka Optrasi. Amerikanka Optra hamma narsasi bor. Yumshoq. Yumshoq GoPro balon. GoPro balonga qo'yilgan. Xo'sh, chixol poliklari bu. Evakor polik. Yili 23. Kraskasi toza. Kraskalar toza. Qancha narx aka? 15200 qilib beraman. Bu 20 23 24000 km yurgan bor yo'q. Benzinda. Kraskasi toza 24000 yurgan. 15200. 15200. Bo'lishini aytingchi. 15000 qilib beraman. 8. To'g'ri 15000 qilib beraman. Avtokreditga ham to'g'ri keladi. 2800 ga hamma xarajati ichida qilib beraman. $2800 ga hamma rasxodi bilan? Hamma rasxodi ichida. 12 ta viloyatga, nomerlar hammasi ichida. Notarsga, sug'urta, hamma xarajatlar ichida. 2800. Oylik to'lovlarchi? Oylik to'lov 6480000 dan 5 yilga chiqib ketadi. 5 yil bir xil ketadi. Bir xil ketadi. 23 taniki bir xil. Bir xil ketadi 23 tani. Nariga Gentra ham sizdami? Bor. Bizda emas, mana orqamizda Mokri bor. Mokri. 2021-yil avtomat, lyuk, ABS, diska, magnitofon. 4-chi pokoleniya gaz, hamma narsasi bor. 61000 yurgan bor yo'qmi? 2020. 21-yil. 21. 61000 yurgan. Buni ham probegini tekshirib olsa bo'ladi, ha? Bemalol. Metan gazi bu. Tekshirib qaratib olsa bo'ladi. Bu kri rangda, i yumshoq, yumshoq balonlar bor, charm xo, sal kelib qopti lekin. Salonlari tiniq, chexollari o'ziniki. Lyuklik, ABS-lik. 21. Buni narxi qancha aka? 12800 qilib beraman. Kraskasi? Bitta orqa krilosi kraskasi bor. Petno hisoblanadi. Ichiga o'tmagan, udor yemagan, kraskasi sepilgan petno hisoblanadi. 12800. 12800 ga qilib beraman. Yarimga berasiz. Naqd 12700 ga qilib beraman. Yarimga chiqarmaysizmi? 12600 qilib beraman. 600 bo'lish, ha? Bo'lish 12600 qilib beraman. Kelishsin, ko'rsin bemalol. Agar yoqsa baraka qilaveramiz. Bozor narxi bilan solishtirib ko'rasizlar. Bemalol xohlagan joylaringizdan solishtiringlar. Bemalol. Xo'p, keyingi Gentra. Oylik to'lovi necha pul? Oylik to'lov 5400 dan 5 yilga chiqib ketadi. Bo'sh to'lovchi 2700 ga qilib beraman. 2700. 2700 hamma xarajat ichida. Shunda tan narxi necha pulga tushadi? Xo'p, 12800 ga chiqadi. 12800 larga chiqadi. Tushunarli. Mana. Yana kelishtirib beradilar, xudo xolasa 12800 dan emas, 12600 ga beraman. 12600 ga baraka qilib beraman aka. Kelishsa, ustida gaplashamiz yana ustida. Xo'p, keyingi Gentra. Keyingi Gentra. 2021-yil mexanika. 4-chi pokoleniya gazlar bilan jihozlangan. 4 ta yumshoq balon,
Mejiger pult, tayyor mashina. Kreskalari toza. Charm po balonlari. 69 ming yurgan. Mexanika. 69 ming ta probeg yurgan. Bemalol probeglarini, kreskalarini. Kreskasi tozami buni? Kreskalar toza, aka. Agar kreskalar bo'lsa, bemalol tekshirib olish mumkin bo'ladi. Tak, 11600 qilib beramiz. Narxini. Bosh to'lovchi. Boshlanish to'lov 2700 ga. Hamma xarajat ichida qilib beraman. Hamma rasodlar. Hamma rasodlar ichida. Notarius gaz, sug'urta hammasi ichida alohida emas. Mexanikani necha pullan ketadi oylik to'lov? Oylik to'lovimiz 4 million 680 mingdan 5 yilga chiqib ketadi. 5 yilga 4 million 680. Cobalt. Xo'p, Cobalt'ga qiziqadiganlar bo'lsa, mana 2022 yil 35 ming km yurgan avtomat. 35 ming. ABS'lik. ABS'lik. Xo'p. Qora diska kalpakda chiqqan bo'ladi. Qora diska kalpaklik. 14 14 diska balonidan chiqqan. Zavodskoy shunaqa chiqib kelganda? Zavodskoy shunaqa bo'lgan. ABS-i bor, magnitofoni bor. Kreskalar toza. Toza. Qancha narx? Toza. Narxi 11600 qilib beraman. Bo'lish qancha? 11.5 qilib beraman. 11.5 bo'lishi. Bo'lish 11.5. Xo'p. Benzinda. Benzinda gazi yo'q. Bo'sh to'lovi? Boshlanish to'lovi 2700 bilan hamma xarajat ichida qilib beraman. 2.5 ga chiqmaydimi? Taqalib qolsa. Kelishda 2.5 ming qilib beraman aka. Oylik to'lovlari bir xil ketadimi? Bir xil ketadi oylik to'lov. Faqat boshlanish to'lovlarida farq qiladi. 2700 ga qilayotgan joyimiz hozir. Bashan Farmon 2.5 qilyapti. 2.5 ming qilib beraman faqat. Pul bilan boshlanish to'lovlari farq qiladi. Boshlanish to'lovi 2700 masalan, 2600, 2500 ga chiqib ketadigan narsa 2400 ga ham chiqarish mumkin bo'ladi. Faqat oylik to'lov o'zgarmaydi. Bir xil chiqadi. 5 yilga 4 million 680 mingdan chiqib kelaveradi. Agar 2700 dan qilib bersangiz ham shuni 2500 dan bersangiz ham xuddi shunaqa chiqadi. Xo'p, keyin demoqchimanki, siz tan narxidan skidka qilib berganingiz uchun shunaqa chiqadi. Tan narxidan skidka qilganingiz uchun boshlanish to'lovlariga 200-300 dollar o'tganingiz hisobiga shunaqa summaga kelib chiqadi. Oylik to'lovlar o'sha qolaveradi. Oylik to'lov o'zgarmaydi. Tushunarli. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib kelaverasizlar. Mana. Keyingi jentiramiz 2022 yil 51 ming yurgan avtomat, lyuk, diska, magnitofon, ABS, hammasi. Archa balon. Archa balon, soati, bakovoy knopkalari, hamma narsasi bor. Aha. Kraskasi? Bor. Qaysi tarafda? Narx tomonida. Narx tomonida orqa taraf kreloda. Pitnosi bu. 51 ming yurgan. 51 ming yurgan 22. Ikkinchi yil. Ikkinchi yil. Narxi necha pul sen? Narxi 14 ming qilib beraman. 14 ming. 14 ming qilib beraman. Kelishtirib berasiz. Yana kelishtirib beraman ustida. Kreditlarimiz kelishdi, mashinaning ustida yana o'tib beraman aka. Bo'sh to'lov necha pul? Boshlanish to'lov 2700 ga qilib beraman. 2700. 22 avtomat. 22 avtomat 2700 hamma xarajat ichida 12 viloyatga qilib beramiz. Oylik to'lovlari 5 million 800. 5 million 800. 10 ming so'mdan 5 yil. 5 yilga chiqib ketadi. Gentra. Xo'p, qora Gentra 2022 yil. Xo'p, avtomat. Diska, magnitofon, ABS, hamma narsasi bor. Mejiger pult, Tesla monitorlariga qo'yib qo'ygan. Aloqa LED faralari ham bu. Lupali ledlari ili yumshoq balonlar bor. Xo'sh. Malibu 2 ruli bor, ha, aka? Malibu ruli 2 bor. Monitor bu. Tablolar o'zgargan. 3-chi pakalikda metan gazi bor. 66 ming yurgan. 22 mi? 22, 66 ming yurgan. 66 ming. Kraskasi? Orqada kalinkasi kraskasi bor, aka. Kalinkasida. Kalinkasi bor, petnosi bor. Buni narxi necha pul o'zi tan narxi? Xo'p, 14 ming qilib beraman buni. 14 ming dollar. 14 ming qilib beraman. 22 avtomat. 22 avtomat. Boshlanish to'lovi buni ham 2700 ga hamma xarajat ichida chiqarib beraman. 2700 ga. 2700 ga. 2600 gacha. 2600 ga ham qilib beraman aka. Baraka kelishsin, ko'rishsin, bemalol bo'lsin. 5 million 810 ming so'mdan 5 yilga chiqib ketadi. 5 yilga. 5 yilga chiqib ketadi. Sizlar mabodo pullaringiz 5 ming, 6 ming bo'lsa, iloji bo'lsa ko'proq to'lasalar, oylik to'lovlaringiz kamroq chiqadi. Ha. Qancha ko'proq to'lasa, armoy kamroq chiqib kelaveradi. 100 mingdan oshgan mashina ko'rmayapman. 200 ming unaqa mashina yo'q. Mashina hammasi holatlari zo'r. Shurat aka shularni ham bir aytib keting. Xo'p, bizlarda masalan 2022, 23, 20 yillar mashina probeglar juda ham kam mashina olamiz. Maqsad olgan klientlarimiz kamroq yurgan mashina olishsa, kamroq ustaxonaga kiradi, kamroq rasvot qiladi, xarajat qiladi. Shu maqsadda biz yaxshi-yaxshi mashinalar olib kelishga harakat qilamiz. Xo'p,
kelishsa mana shu mashinalar xohlagan birontasini tanlab, qaysi biri yoqadigan bo'lsa, bular qaysiga yetadigan bo'lsa, bemalol kelib qara, ustalar bilan kelsin xohlasa ko'rsib ko'rib, bemalol olishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, Toshkent Sergeli mashina bozori o'rtadagi darvozadan kirganda, Toshkent amaliy fanlarning to'g'rida darvoza kirgandagi o'ng qo'lda mavzimiz, joyimiz. Bemalol kelib mana xohlagan mashinalaringizni tanlab olasiz. Naqdga ham berasizlar shu. Naqdga ham sotamiz, avtokreditga ham qilib beramiz. Bemalol. Xullas, murojaat qilasizlar, pastdan nomerlar bor. Xo'sh. U rasrochkaga beriladigan mashinalarni ham ko'rsatamiz, aka. Mo'g'on. Keling, rasrochkaga. Mana bu Nexus 3imiz hozir baraka bo'lgan. Mana bu Cobalt'larimiz hozir baraka sotildi bular. Bu 23-12.5 ga sotildi. 23-12.5 sotildi. Xo'p, 22 avtomat 10.5 ga sotildi. 10.5 ga. Baraka bo'lib ketdi. Xo'p, Spark. Sparkimiz ham bor. 2020-yil avtomat, 70 ming yurgan, kraskalari toza. Benzinda 9300 qilib beramiz. 9300. Tan narxi. Tan narxi 9300 qilib beramiz. Avtokreditga ham to'g'ri keladi. Avtokreditga hech biriga to'g'ri keladi. 2200 ga hamma xarajatni ichida qilib beramiz. Oyiga hop 3850000 chiqadi. 2000 naqd pul olib kelsa ham qilib berasizmi? Qilib beramiz aka. Muammo yo'q. Kelishsin bemalol chiroyli qilib ishlab turishga harakat qilamiz. Lent qochirish yo'q. Bu yoqiga. Xo'p, bu tomonda yana mabodo lizingga qiziqadiganlar bo'lsa, mana ko'rsatib o'tamiz. Matizlar, beslar bor, xohlasa Nexus 2larimiz bor, gazli, gazsiz, oq, metallik svetlari, uchtalik matizlarimiz bor, beslarimiz bor. Qaysini xohlasa shuni qilib beramiz. Xo'p, mana bu masalan 2015-yil best 60 million so'm. Tan narxi. Tan narxi. Boshlanish to'lovi 6.5 milliondan chiqib ketadi. 6.5 millionlar hamma dokument bo'ladimi? Hamma dokument ichida 6.5 milliondan chiqib ketadi. Oyiga 3.400.000, 3.500.000 dan 5.000 ga chiqib ketadi. Bu 10% to'lov qilganda, agar mobodo klientlarimizdan 20% puli bo'lib, 13 million to'laydigan bo'lsa, 2.600, 2.500 dan chiqib ketadi. Xuddi bu matizimizdan xuddi shunaqa best narx tan narxi 62 million so'm xuddi mana shunaqa kelib chiqadi. Boshlanish to'lovlar 6.2 million chiqib keladi. Boshlanish to'lovlar oylik to'lovlar 3.500 to'lovlar chiqib keladi. Bu matizlarimiz ham masalan metan gazli 2017-yil. Hop 60 million so'm narxi. Lyuks ekan. 60 million so'm narx xuddi 5 ta chiqadi. Boshlanish to'lovi 6.5 million, oyiga 3.500, 3.600 dan 5.000 chiqib keladi. Keyin bulardan Lacetti olsa ham bo'ladi, ha? Lacetti olsa ham bo'ladi. Xo'p, 2014 dan boshlab 10 dan boshlabmasmi? 10 dan boshlab olsa bo'ladi, faqat boshlanish to'lovi 30% qilish kerak bo'ladi. 20%mi, 30%mi? 30% bo'ladi. 20%imizga qanaqa mashinalarimiz to'g'ri keladi. Masalan, 85 million oshib ketadigan bo'lsa, 90 millionlik mashina bo'lsa, 20% to'lov qilishga to'g'ri keladi. Ya'ni 2014-yil mashina bo'lishi kerak. Lacetti, Gentra Lacetti 14imiz yo'q, chiqmagan. Gentra 14 olib kelsa, yoki 14 Cobalt'lar olib kelsa, 14 dan baland mashina bo'lsa, probeklari 15-16 farq yo'q. Probeklar 150 ming oshmagan bo'lsa, kapotida kraska bo'lmasa, o'zlari topib kelsa ham qilib beramiz. Boshlanish holatlari ham yaxshi bo'lishi kerak. Boshlanish to'lovi 10% bilan. Faqat e'tibor berishsin, 85 milliongacha bo'lgan mashinalarga 10%. 85 milliondan oshadigan bo'lsa, masalan 90 million bo'ladigan bo'lsa, o'zi 20% ga aylanadi boshlanish to'lovlari. O'shandan chalkashtirib qo'ymasin. Bu avtokredit emas, bu lizing. Bu mana qaysi ustalik nomerda biladi. Ustalik nomeri sujan nomerda yuradi. Nega egalik huquqi beriladi, notarning nomiga o'tadi ekan. Egalik huquqi ham beriladi. Egalik huquqi beriladi. 100 milliondan oshsa 30%. 100 milliondan oshsa 30% ga aylanadi boshlanish to'lovlari. 85 milliongacha bo'lgan mashinalarga 10% bilan chiqarib beramiz. Bu yoqdan Nexus 2lar ham bu, qiziq bo'lsa. Xo'p, Nexus 2larimiz ham bor. Mana 2014, 13, 15-yil mashinalar. Xo'p, 85 million, 82 million. Har xil narxnavosi 85 millionniki 8.5 million chiqib ketadi. Oylik to'lovlari, xo'p, 4 million 300 yillardan chiqib ketadi 5 yilga. 10% to'laganligi uchun boshlang'ich to'lovini 10% qilganligi uchun oylik to'lov hisob biroz kattaroq. Agar pullari bo'lsa 20%, 30% to'lasa, oylik to'lovlari juda ham kamroq chiqadi. Shunga e'tibor bersin. Agar bemalol mana shu mashinalarimizni ko'rib, ustida tanlab olishlar mumkin bo'ladi. Gazli, gazsiz. Gaz bo'lmasa, gaz qo'yib berishimiz ham bor. Uslugasi ham. Uslugalar bor. Bemalol kelishsin, ko'rishsin, qo'yib berishga harakat qilamiz. Xo'sh, kelaverasizlar. Joyimiz aniq. Sergeli mashina bozori, Navestagida joylashgan. Mashina bozoridan o'zlari
tanlagan mashinani o'zlari mashina tanlagan mashinalar bo'lsa ham qilib beramiz. Faqat bizning boyagidek aytganimda yuqorida 2.14 dan baland bo'lishi kerak. Xo'p, probeg 150 mingdan oshmasligi kerak, kapotda kraska bo'lmasligi kerak. Avtokreditgacha, avtokreditga o'zi tanlagan mashinasi. Farqi yo'q. Xohlasa avtokreditni tanlab kelsin. 17 dan baland. 17 dan baland bo'lishi kerak yillari. 17 dan baland, masalan, o'zini tanishi bo'lsin, masalan, balkim 12 dan topadimi, balki o'zini bozordan topadimi, farqi yo'q. Bankini qilib berish xizmatlari bizda bor. Xo'p, kelishsa, mahsulotni albatta kelishgan vaqtda chiqarib beradi. Xizmat haqimizni olamiz xolos. Hech qanaqa u yerda usluga yo usluga bir narsa qo'yish degan narsa yo'q. Klientlarimiz ochiq oydi, nech kun nimaga ketganligacha, biz uslugamizni hech pul olishimizgacha hammasini tushuntirib, oydin, ochiq oydin ko'rsatamiz. Ma'qul kelsa bizning xizmatimizdan foydalanishlaringiz kerak bo'lib qoladi. Bemalol. Olib kelaverishingizda xizmatlar bo'lsa, endi xizmatdamiz qilib berishga harakat qilamiz. Xohlasangiz o'zimizning mashinamiz, xohlasangiz o'zlaringiz olib kelishingiz mumkin bo'ladi. Pastdagi nomerlar pastyanni ishlaydi. Shukrat akani va bolalar nomerlari turadi. Bemalol 24 soat telefon qilaversinmi? Bemalol 24 soat telefon qilaversin. Mobodo endi bizning ham har xil vaziyatimizda bo'ladi. Mobodo telefonlarimiz ko'tara olmay, javob bera olmay qolsak, oldindan uzr so'raymiz. Har bir telefonlarga, har bir SMS'larga javob berishga harakat qilamiz. Xudo xolosa, mana keling sizlar, xudo xolosa ishlaringiz chiroyli, yaxshi tezroq bitib berishga harakat qilamiz. Shukrat aka, rahmat, charchamang. Sog' bo'ling. Keyingi videoda ham nasibsa yaxshi-yaxshi bonusda kutamiz. Kelishtirib beravering, bo'ling. İşonchli mashinalar tayyor, yaxshi ishlab kelindi. Xudo xolosa inshaalloh chiroyli qilib ishlatib berishga harakat qilamiz. Rahmat aka. Omon bo'ling. Shukrat akaga murojaat qilaverasizlar. Doim yaxshi mashinalar keladi. Mashinalar holatlari tiniq. Nima demoqchiman? Sizlar uchun berasud mashinalar olib kelib qo'yganlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar ishonchli joydan. Mana ustalar ham kelib tekshirdilar, hech qanday uyaltirgani yo'q mashinalari. Javob dedilar, o'sha javob aytganlar edi, berdilar. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.